Necip'in dayı tadı iyi olmasa. Nahot ki hiç kim yordam getirmegen bolsa. Hiç kim yok. Yok. Hamma ayıp uzingda. Lekin baribir seni kechirmayman. Men albatta oxiriga yetaman. Hammasini hal qilamiz. Sharmizga sinov tushirmay. Kechirsa bo'lmaganda yashab ketaylik. Hammasi unutib bo'lib ketadi. Iltimos. Yashab ketamiz, ha? Unut bo'lib ketadi, ya? Nomaqul negibsa. İt tekkan osh menga qaro. Tushundingmi? Men uchun haromsan endi, Rizvon, harom. Biz ojizalarni qo'limizdan nima ham kelar? Johil raisga qarshi. O'zingiz o'ylab ko'ring. Şartım gibi konmasak. Birinciden kaynağın. Kedin o zinde. Sirlerge koşup balayını öldüremem. Degen tekiyim ben ne makul alamam. Ne makul alardım. Ta ki arı namus var iken. Ben bunu şunda ilgi çapal vermeyim. Ama seni halkalamaz. Oğlum hak. Hiç kim bundan kaçıp kutula almaydı. Yeah.
yar nima qilmoqchisan? Esingni qarasang-chi, qosh qorayib qoldi. Axir bu yerda hozir bo'rilarning izg'ib yurishini yaxshi bilasan-ku, yodgor. Esingni basay, bu ish senga qimmatga tushadi. Agar meni o'ldiradigan bo'lsang, hukumat seni peshonangga otadi, yodgor. Tushunyapsanmi? Qiynalib qolding. Qo'rqayapsanmi? Ojizlar ayollarni zo'rlaganingda, begunohlarni xo'rlaganingda qo'rqmagansan, qiynalmagansan. O'shanda o'zingni sher bilgansan, to'g'rimi? Yolg'on, yolg'on. Buni hammasi yolg'on. Men hech kimni zo'rlamaganman. Hech kimni majburlamaganman. Yodgor, o'zi quchog'imga kirgan. O'zi rozi bo'lgan. Tushunyapsanmi, yodgor? Yo'q. Sen o'lishing kerak. Namusimizni oyoq osti qilding. Qishloqni bulg'ading. Sen bir umr o'z aybingni yashirib yashamoqchi bo'lding. Oxiratingdan qo'rqmading. Alloh ojiz qilib yaratganlarni qo'rlab yashading. Jazongni men emas, Xudo beradi. Iltimos qilaman, yodgor, meni kechir. Iltimos qilaman, meni qutqar. Yashamoqchiman, yodgor, meni qutqar, iltimos sendan. İltimos qilaman, yodgor. Nima qilyapsiz-a? Tegmoqqa. Normurod. Tegma dedi. Uni yashashga haqqi yo'q. Normurod, kecha qolib ketdi. Yaxshi bilasan-ku. Bilaman, aka. Lekin buni o'ldirsangiz, ertaga sizni o'ldirsin. To'g'ri. O'lib ketasiz, aka. To'g'ri. Men o'lmayman. Normurod. Eshitdingmi? Bo'ri darada Manno Price'nin borular yiyip getirdi. Yok.